Barchaga assalomu alaykum. Demak, sizlar bilan biz hozir matematikada milliy sertifikat haqida gaplashishga harakat qilamiz. Xo'p, milliy sertifikat O'zbekiston hududida amal qiladi. Milliy sertifikatimiz umumiy hisobda 1 yilda 2 marotaba, dekabr hamda aprel oylarida bo'lib o'tadi. Umumiy holatda test savollari 45 ta bo'ladi. Demak, 32 ta test va 13 ta yopiq test, ya'ni yozma shaklda yozilarasiz bo'ladi. Sizga sertifikat jami 75 ball taqdim etadi. Ya'ni 65 ball bilan 75 ball oralig'ida yiqqan o'quvchilarimiz A va A+ toifalarni qo'lga kiritadi va bu toifadagi o'quvchilarimiz maksimal ballni qo'lga kiritadi. Ya'ni tasavvur qilamiz, matematika blok asosiy blok. Bunda 30 ta matematika savoli har bittasi 3-1 balldan bo'lganda 93 ball tashkil etadi. Majburiy blok hamma fanlarimizda bor va bu majburiy blokimizda jami 10 ta matematika savoli har bittasi 1-1 balldan bo'lganda jami 11 ballni qo'lga kiritasiz. Umumiy hisobda sertifikati bor abituriyentlarimiz 104 ballni qo'lga kiritadi. Demak, xulosa qilishimiz mumkin, bu juda ham katta raqam hisoblanadi. Ball sifatida qaraydigan bo'lsak va bu o'qish uchun asosiy sabab hisoblanadi. Agarda siz ham mana shunday milliy sertifikat kurslarini yozmoqchi bo'lsangiz, offline kurslarga qatnashing va izohlarda plus belgisini qoldiring hamda o'z joyingizni band qiling.